Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. O'zimizda tok shousi yana efirda. Bugun menimcha ko'pchilik uchun manfaatli bo'ladigan suhbat bo'ladi deb o'ylayman, chunki meni o'zim uchun ham qiziq, ya'ni kelajagim uchun kerakli mavzu desam bo'ladi. Demak, aktrisalikni tashlashingiz kerak. Tashlamayman-ku, lekin baravariga olib ketish niyatim bor. Tadbirkor bo'lmoqchimisiz? Qanday yaxshi, qanday ajoyib. Shaxsan men hech narsa sotishni bilmayman, o'rtoqlar. Chunki 50 so'mga sotib olgan narsamni keyinchalik 30 so'mga sotishim mumkin. Qo'limdan kelmaydi. Lekin aksariyat hamyurtlarimiz uni teskarisini juda ham a'lo darajada bajarishadi. Bu ham bir qobiliyat. To'g'ri. Biz ikkalamiz bir xil ekanmiz. Men ham eplolmayman. Har bir inson o'zi ishlab chiqarayotgan mahsulotni, xoh o'zini talanti bo'lsin, xoh qandaydir moddiy narsa bo'lsin, albatta yaxshi pullashni, yaxshi sotishni istaydi. Shunday ekan, bugungi ko'rsatuv davomida shu haqda ham gaplashsak. Haqiqatan ham muvaffaqiyatli tadbirkor u o'zi kim? Uni psixologik portretini chizib bera olamizmi bugun? Yoki bo'lmasa, muvaffaqiyatli tadbirkor bo'lish uchun bajarish kerak bo'lgan qanday amallar bor? Keling, ekspertlarimizga yuzlanaylik. Marhamat, demak, biz boshladik. Albatta, har bir tadbirkor faoliyatini boshlaganda katta marralarni oladi, lekin manzilga yetib borganlarni bugun muvaffaqiyatli deb e'tirof qilinadi. 10 loyihadan 7tasi o'zini oqlamay yopiladi, odatda statistikaga qaraganda. Haqiqatan ham bu salohiyat, bu tajriba. Chunki muvaffaqiyat aslida tajribaning natijasi, tajriba esa xatolarning natijasi. Gapiradigan ham, gapirtiradigan bugungi mavzumiz pul bo'lgani uchun yaxshi daromadni ortira olganlarni ko'pincha muvaffaqiyatli deb e'tirof qilinadi. Aslida puldan tashqari boshqa omillar bor. Bu o'sha energiya, vaqtni to'g'ri boshqaruv, bu o'sha e'tirof, status. Va shu bilan bir qatorda pul resursini profitsitga olib chiqa olganlar. To'rttali mashinani baloniga o'xshab qaysidir bittasi pusqayib qolsa, hattoki boshqa insonlar ham puli bor, baxti yo'q, halovati yo'q, sokinligi yo'q, ularni ko'ramiz. Biz muvaffaqiyatli degan e'tirof qilgan insonlarni qarang, pulni ham, vaqti ham, energiyani ham va fokusini, e'tirofini to'g'ri shakllantira olgan insonlarni odatda muvaffaqiyatli deb e'tirof qilamiz. Anglagan holda yoki anglamagan holda. Davlatni iqtisodiy tayanchi bu soliqlar O'zbekiston Respublikasida 70%dan oshiq, deyarli 80%ga yaqin davlatning daromadlari bu soliqlardan tashkil topgan. Soliqlarni esa shu yerda o'tirgan mana tadbirkorlarimiz yoki ekran ortidagi hozir ish jarayonida bo'lgan tadbirkorlarimiz tushirishadi va davlatimiz kuchli bo'ladi. Va kichkinagina qo'shimcha qilsak, shu joyiga yodimdan chiqib qolmasdan, haqiqatan ham iqtisodiyot o'zimizni asosiy drayverlari ham bu tadbirkorlar. Ham soliq to'lovchi sifatida, ham mamlakatni salohiyatini o'stiruvchi shaxslar sifatida. To'pi to'g'ri aytasiz. Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lganimizdan so'ng, to'laqonli a'zo bo'lganimizdan so'ng, mana shu soliq stavkalari o'zgarib qolmaydimi? To'g'ri aytdingiz. Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'linganda, o'sha tashkilotni o'ziga yarasha qonun qoidalari bor. Ya'ni biznesda hammaga bir xilda teng sharoit yaratilishi kerak. Adolatli bo'lishi kerak. Adolatli. Endi bizda rivojlanayotgan mamlakat bo'lganligimiz sababli hali ishlab chiqarish yoki qandaydir xizmatni eksport qilish bizni respublikamizda hali yo'qligi sababli davlat biror o'zini ehtiyojlaridan kelib chiqib biror bir sohani qo'llab-quvvatlash bo'yicha imtiyozlar yoki qaysidir faoliyatga yengilliklar kiritadi. Xuddi shunday imtiyozli berilgani eksport importga edi. Shu imtiyoz, ya'ni foyda solig'i va NDSdan qo'shilgan qiymat solig'idan 0 darajali stavkani qo'llash imtiyozi Jahon savdo tashkilotiga kirish arafasida bekor qilinadi. O'zi aslini olganda, misol uchun soliqdan tashqari yana qanday yordam, qanday imtiyozlar mavjud? Chunki misol uchun hech qachon bu ish bilan shug'ullanmagan inson, mana Aysan ham bugun aytdi, orzu qilaman dedi, ya'ni kelajakda shunaqa maqsad qo'ygan o'ziga. Birinchi qadami nimadan boshlanadi u insonni? Но я думаю, в первую очередь, это должно появиться желание у человека что-то сделать. Когда есть желание, и появится первый шаг. Но я хотела бы вернуться немножко к самозанятым и индивидуальным предпринимателям. То, что вы сейчас рассказывали. Мы выиграли в этом году тендер, и у нас есть большой проект в Андижане. Когда я приехала в Андижан, я была очень удивлена. А во-первых, как прогрессивно развиваются области, и это надо отдать должное нашему государству и политике государства. И мы открыли такой учебный центр небольшой
Причем он не платный, а бесплатный. И там обучаются женщины. Женщины из социальных слоев общества, в том числе, которые находятся в «Железной книге». Обучаются так. Чему? Вот они приходят к нам и обучаются IT-направлению есть раз. Потом у нас есть кондитерское направление. Есть направление «Тыкучелик». И есть направление парикмахерская. Но там не то, что парикмахерская обучает, как дома можно постричь. Это женщины, которые не работают. Из них некоторые уже сделали прогресс, и они открыли свои маленькие ООО. Невозможно взять человека и сказать, мы тебя обучим, и ты будешь татберкор. Нет, так не получится. Во-первых, должно совпасть несколько, так скажем, факторов. Сам человек должен хотеть раз. Правильно сказал Хасанаке, четыре колеса должны все быть прокачаны. Образование должно потом идти, развитие — это два. Понимать нужно, что это риск, и уметь рисковать — это три. И нельзя опускать руки. Мотивация — это здорово. Мотивация вспыхнула, и потом когда-то она... Мен бұл сауал бар еді, да? Риск дейапсыз ғой. Мысалы үшін, мен оша қиған іш жүрмей қалса, қайтадан яна оша ісіні дауам итіршады ма инсалар, яки тадбиркорлар жоқ па? Я считаю, что любой татбиркор, который предприниматель, мужчина, женщина, без разницы, он политик внутри своей компании. Должна быть лояльность. Mm-hmm. Нельзя стучаться, допустим, вы поставили себе стратегически, да, какую-то цель, и вы хотите до нее дойти, но она не получается. Что-то вы не просчитали, что-то неправильно продумали. Не нужно туда стучаться дальше. Нужно сесть, остановиться, сесть, подумать, взвесить все плюсы и минусы, решить для себя, что же мне надо делать дальше, и, может быть, стоит видоизменить. И тогда бизнес у вас, это как называется? Гюлябешнайдесонгра. Трансформация бизнеса происходит, ребрендинг, и вы идете дальше. Рахмат. Я еще одну вещь хочу сказать. Любой человек должен понимать, бизнес — это не просто идея. Все, что... Бизнес — это финансы. Все, что хочет человек, он хочет. Деньги равно товар, равно деньги прим. Что значит слово товар? Товар может быть любое. Например, вот мы продаем свою экспертность, наши услуги. Это наше время, наши знания. Кто-то продает, что-то производит. Кто-то, сидя дома, мелко работает, но тоже что-то делает. Любой товар, он должен принести деньги прим. Вот когда есть деньги прим, тогда есть мотивация большая. Мы стараемся для семьи, для себя. И это нельзя убирать в сторону. Лукавят те, кто говорят, мы стараемся для общества. Нет, бизнес делаю для того, чтобы было интересно самому человеку. А потом уже оттуда выходит меценатство, оттуда уже выходит помощь обществу. Дарвоқай, Замира, сіз немаге таянып бизнеске өтіп кеттіңіз санат сахасыдан? Маңге жүдейім қызығды бүгін тәдбіркорлар орасыда сіз. Өзімді актерлік студиям бар, оқу марказам. Ва айнан манашу студияны юрте япман. Хозырды қолымды 5 нафар педагогым бар. Оларыны шартнома асасыда іш білян тәмінлайман. Майнан мана шу актерлик студиям оркали, МЧЖ шаклида ишо алып бараман. Тадбиркор аёл халқаро бизнес ассоциациясы бор, айнан шу ассоциацияга келип қолганман ва у ердин аъзоси сифатида бизге аёлларга яратилган имкониятлардан бири сифатида буни таъкидлаб ўтишим мумкин. Ойда мунтазам равишда бир неча махсус darslar, seminarlar, master-klasslar bo'ladi. Muvaffaqiyatli tadbirkorlar bilan uchrashuvlar bo'ladi. Va tadbirkorlikni endi boshlayotgan, mana Aysanim ham boshlamoqchi ekanlar, endi boshlayotganlar uchun qanday qilib biznes plan tuzish, qayerga borib moliyaviy yordam so'rash, kim bilan qanday hamkorlik qilish yuzasidan ko'plab yaxshi yo'llanmalar va ko'rsatmalar beriladi. Aynan davlat imtiyozlari, undan tashqari. Aynan mana shu assotsiatsiyada aynan tadbirkor ayollar uchun katta imtiyozlar bor. Muvaffaqiyat haqida fikr bo'lganda, aynan mana shu bo'sh kelmaslikni nazar tutsak bo'ladi. Mana men 2 marta qoqildim. Bu firmalarni butunlay yopishimga ham to'g'ri kelgan va 3-chi marotaba hamma narsani keragicha o'rganib, hamma bo'lishi mumkin bo'lgan minuslarini oldini olib, keyin qadam boshladim va bunisi xudoga shukr mana 5-chi yil faoliyatni yurityapmiz. Menimcha muvaffaqiyatli inson bo'lish uchun aynan mana shu chig'iriqdan o'tish kerak. Hozir hech birimizga sir emas, tadbirkorlar uchun imkoniyatlar juda ham ko'p, lekin biz ko'rmagan ularni kamchiliklar bo'lishi mumkin, muammolar bo'lishi mumkin. Shuni so'rayapmiz. Yarim soatdan beri nimani gapiryapmiz? Yana Aysana bilasizmi, yana mana biroq qilib aytaman. Menga juda ham foyda bo'ladi. Sizga ayniqsa qiziq bo'ladi. Masalan, deylik biz muvaffaqiyatni ko'ramiz.
qilamiz, lekin uni orqasidagi qanchadan qancha qurbonliklar bizning ko'zimizga ko'rinmaydi. To'g'rimi Hasan aka? Har bir sohada zarbalar bor, tanganing ikkinchi tarafi bor. Hattoki mana shu boksyorlarimiz jahon maydonlarida yutib kelganda, jurnalistlarga xos savol berilganda, bir kun ichida butun millat qahramoniga aylandingiz. Qanday baxtli insonsiz desa, 10 yil yegan kaltagim chopa degan ekan. Bir kunda qahramon aylanishi orqasida 10 yil kaltak yegan. Oldin xodim bo'lamiz. Keyin soha mutaxassisiga aylanamiz. Keyin shu mutaxassislarni bir chiroyli tizimlashtirsak biznesga aylanadi. Undan ortilgan pullarimizni to'g'ri tashkil qilib, passiv daromad u yoki bu mablag'ga tikib qo'ysak pul kelsa, bu investor jarayonini ko'taramiz. Bu hammasi aslida bilim. Xudoga shukr, bugun YouTube'larda, bugun boshqa platformalarda, onlayn yoki offlayn ta'lim platformalarida hamma savollar bor. Lekin bugun albatta bitta bo'lsa ham yana bir kontakt kimdir o'zi uchun muhim jarayonni kashf qiladi. Qiyinmi? Albatta qiyin. Siz ishingiz osonmi? Sizni ham bugun ko'rib. Lekin yaxshi ko'rganim uchun men uchun qiyin tuyulmaydi. Biznesda ham xuddi shu formula. Yaxshi ko'rgan ishingiz bilan shug'ullaning. Demak, men juda to'g'ri yo'ldaman. Biz yozib qaramaymiz-ku, qish bo'ladimi, yozgi kiyimlar olganda barcha to'g'ri aytdilar. Biz ham tadbirkorlar. Pul kelsa kelmasa zavq bilan bu ishni qilasiz. Hozir aytingiz, tangani ikkinchi tomoni bor dedingiz. Haqiqatdan ham o'sha ikkinchi tomoniga keling, ozgina vaqt ajrataylik. Tadbirkorlarning faoliyatiga asossiz aralashuvlar, tekshirlar juda ham ko'p edi. Va mana shularni oldini olish uchun qanday choralar ko'rildi va natijada tadbirkor nimaga erishdi? Ishoning, biz 27 yil, 28 yil bo'ldi 97-yil faoliyatimiz boshlaganimiz. Oddiy prokuraturada, SMBda, yo'inki nalogida qorovul bo'lsa ham qo'rqardik. Yurak jiz qilib turardi. Yaxshi qilmasa ham mayli, yomonlik qilmasin derdik. Shunchaki telefon qilsa ham yoki adashib kelib qolsa ham shu bir ikkisini beriga oqibat qidirdik. Hozir mana davlat o'sha eng katta tuman shahar boshqarma rahbari kelsa ham kerak xizmat. Bemalol restoraningizda choyni ichsa ham pul to'lab ketadi. Mabodo noto'g'ri qarab qo'ysangiz yo noto'g'ri nojo'ya bir gap gapirsangiz ham qo'li deydi yomon niyat uchun bugunaqa muttahamlik yo tamagarlik astoydil yo lekin haqiqatdan ham xato qilsangiz tizimli bor, ha? Kameralkada qizil chiroq, sariq chiroq, yashil chiroq paxta olib taxta sotsangiz o'zi signal kelib chiqaveradi. Lekin ommatan oshing halol bo'lsa ko'chada ye. Samimiy sababini qiling, solig'ini to'lang, albatta e'tiborli bo'ling, mas'uliyat bilan yondashing, qo'rqmaysiz. Har qancha kelsa keling, xotirjam bo'ling. Da albatta tekshiruvlar bor, bor. Shu kunda ham kecha kunduz oshnog'aylar xafa bo'layotgan, nolayotgan yoki tekshir bo'ldi degani sal chuqurroq gaplashsangiz, aslida ayb o'zimda deydiganlarni ham ko'ramizda. Shunchaki hali to'laydigan joyga kelganda o'zi sababini qilmagandan keyin ko'zi kunda emas, kunda yo'q qopqonga chiqdi. Endi bu masalan birinchi tomoni. Hammasi oppoqmi, hammasi oppoq emas. Nalogi konsultant do'stlarimiz ham aytadi. U yoki bu yechimlar qilishi boshqa qaysidir nopok niyat bilan bo'lgan soha mutaxassislari ham suiiste'mol qilayotganlar ham chiqadi, to'g'rimi? Qarshi ikki qo'ldan albatta bu uchun jamiyat har doim haligi pallani ikkinchi tomonda bo'lgandek bir kurashlar davomli bo'lgan. Yo'q, o'sha tadbirkorlarni yonini oladigan insonlar bormi? Bor. Hozir bitta narsani aytmadilar, bilmayman, kamtarlik qildilar shekilli. Hattoki mana bular tadbirkorlar, to'g'rimi? Tadbirkor bo'lib turib ham bemalol boshqa, ya'ni tekshiruvchi organlarga chiqib, aloqa qilib, hoy, bu yoqqa kelinglar, boshlig'inglar bilan kelinglar, men 2-3 ta tadbirkorlarni bu yerga yig'ib qo'ydim. Bitta savol javob qilib, men ko'prik bo'lib beray degan holatlari ham ko'p bo'lgan. O'zlari to'g'ridan to'g'ri efirga, misol uchun bizning rahbarimiz eng katta soliqchi bilan ham suhbat qilganlar va tadbirkorlar bu yerdan onlayn qanaqa muammolari borligini aytishgan, ochiq-oydin, sababi orqalarida tadbirkor turibdi. Otali qolgansiz-da ularni. Bu manfaatlar chorrahasi platforma. Ular va shu masalani yechishga harakat qiladilar. Lekin avvallari, misol uchun qarasangiz, hech qaysi tadbirkor kelishsiz. Ishingizni qatkadir olib chiqib to'g'ilib beraman demagan. Demak, shu narsalar ham ishlayapti. Endi Nigora opani savollariga javob sifatida aytishim mumkin. Tekshiruvchi, ya'ni nazorat qiluvchi organlarni, ya'ni bizani ham nazorat qiluvchi organlar bor. Bu birinchi navbatda biznes ombudsman. Tadbirkorlarni himoya qiluvchi organ. U har qanday nazorat qiluvchi organlar faoliyatini qaysi tekshiruvni kim qilyapti va qanaqa to'g'ri qilyapti yoki noto'g'ri qilyapti deb jazo ham berib turishadi.
oldin qo'rqib yashardik. Hazillashib kirib olsa ham bo'ldirdik. Chunki bu yoqni yaxshi mutaxassislar. Endi nalog ham otkalasiz to'laysiz-da, juda katta to'laganingizga qo'rqmaysiz-da. Ana, to'g'risini aytdilar. Uzun bo'ladi, demoqchisiz. Haqiqatan ham men uncha-muncha nalog to'lamaganman, bir safarda yurganimda. Shu yerda endi 1 milliard pul bor, 800 million nalog chiqsa kerak desa, 2 milliard nalog kelibdi. Umrimda bir oyda 2 milliard nalog to'lamaganman-da. Ko'zlarim chiqib ketdi. Murod aka Muhammadjanov ketdim, menga qarang, men hayotimda 2 milliard bitta tadbirkor 2 milliardga qancha grant talaba o'qiydi. Bir oydagi nalogim 2 milliard chiqib ketdi. Oy baraka topkir deb Murod akaga murojaat qilsam, Hasan aka buxgalteringiz bitta xatosi 400 millionga tushib turibdi deydi. Buxgalter noto'g'ri uchot olib borgani 400 millionga nalogga haqqi. Bitta 400 millionga o'sha payt trailblazer berardi. Trailblazer olaman degan pulim bitta xatoni narxi bitta mashina puliga aylangan. Demoqchimanki, buxgalter nima bo'ldi ekan? Yo'q, ishlayapti. Endi hatto buxgalter ham tajribali buxgalter, endi insonda nalogga to'g'ri o'sha optimizatsiya qilib, chunki shaxmatni boshidagi 3 ta qo'ygan qadami oxirigacha ta'sir qiladi degan noto'g'ri uchotni politikasida noto'g'ri optimizatsiyada qilgan xatosi. Demak, yon atrofdagi xodimlarga ham e'tiborli bo'lish kerak. Chunki ba'zi tadbirkorlarni taniyman, o'zim, hamma joyga, nalogoviga o'zim, u yerga o'zim, hamma joyga. Stiklanni patologga borib taqilasiz. Shunchaki boshlang'ichim bor, o'rtasim bor, o'sish bor, sekin-sekin yangi pog'onaga chiqib qolasiz. Tadbirkorlik faoliyati deganda ko'proq ko'z oldimizga ishlab chiqaruvchi korxonalar keladi, ammo IT sohasi bo'yicha o'z tadbirkorligini boshlaganlar ham bor. DataGiz kompaniyasi 2019-yilda dokumentalni asos solingan kompaniya hisoblanadi. Bugungi kunga kelib, yillik daromadimizni 5 milliard 6 milliard so'm orasida ushlab turibmiz va bu yilgi asosiy rejalarimizdan bittasi kompaniyaning yillik daromadini 1 million dollarga yetkazishni niyat qilib turibmiz. Biz asosiy faoliyatimiz kiber xavfsizlik sohasida ishlanmalar, axborot xavfsizligi tizimi bo'yicha har xil yechimlarni taklif qilamiz. Bu yerda mana dasturchimiz ishlab o'tiribdi. Bu tizim umuman olganda nima uchun kerak? Bizda bugungi kunga kelib 30 ga yaqin davlat tashkilotlari, har xil neft-gaz sohasi bo'yicha tashkilotlar ishlab chiqarish bo'yicha ular bilan hamkorlikda ishlaymiz. Bular bilan keladigan har xil texnik muammolar bo'ladimi, texnik takliflar bo'ladimi, har xil shunaqa muammolarni, takliflarni bir joyga yig'adigan platformaga ehtiyoj sezildi. Shu sababli biz o'zimiz uchun ham va bizga o'xshagan yana boshqa dasturlar bilan ishlaydigan kompaniyalar uchun biz yaqinda kichkinagina shunday axborot tizimi ishlab chiqdik. Eng boshida tashkilotlarni ro'yxatga olishdan boshlanadi. Misol aytsak bo'ladigan bojxona qo'mitasi, Ichki ishlar vazirligi, Buxoro neftni qayta ishlash zavodi deb misol aytsak bo'ladigan tashkilotlarimiz bor. Tashkilotlarda kelayotgan har xil masalalar, har xil muammolar yoki takliflar bo'ladigan bo'lsa, ularni ro'yxatga olsak bo'ladi bu joyda. Misol uchun kimgadir qaysi yo'nalishdagi muammolari bor, kimgadir qaysi yo'nalish takliflari bor. Shuni hammasi shu joyda ro'yxatga olib boriladi. Bu joyda aynan mijozlar bilan ishlashga mo'jallangan xodimlarimiz shu joyda faoliyat olib borishadi. Shartnomalar tuzish, ularga huquqiy yordamlar berish, qanaqadir texnik muammolar bo'lsa, ularni boshqarish, kimgadir yetkazish masalalarini shunda faoliyat tushadi. Kelgusida qanday rejalarni amalga oshirmoqchisizlar? DataGiz kompaniyasi o'zining mahsulotlariga sun'iy intellekt mahsulotlarini integratsiya qilishni mo'jallagan. Ya'ni bugungi kunga kelib davr talabi, ya'ni sun'iy intellekt barcha dasturiy mahsulotlarga qo'shilib kelyapti. Bu narsani biz ham zamon orqada qolmaslik, mahsulotimizni jahon talablariga mos keladigan holatda ishlab chiqarishlik uchun bizda sun'iy intellekt komandasi tashkil qilinmoqda. Shu kungacha kiberxavfsizlik bo'yicha 10 ta programma yaratgan IT tadbirkor hozirda milliy bozorda, ammo yaqin yillar ichida jahon bozorlarida ham ko'rinish berishni boshlaydi. Sohamizga ham IT o'zini soyasini bunday solib turibdi. Kim biladi, ertaga mana shu talk show boshlovchisi ham sun'iy intellekt orqali efirga chiqishi mumkin. Unaqa qo'rqitmay, Laylo. Bo'lishi mumkin. Shuning uchun bilan qachondir bizga ehtiyoj bo'lmasligi mumkin deya qo'rqityapman sizni. Aynan shu sun'iy intellektni soliq organlari ham o'tgan oydan boshlab ishga tushirdi. Bu davr 10 loyihasi bo'ldi. Ya'ni buni o'zbekcha aytadigan bo'lsak, davron deb ham atashyapti. Demak, u 24/7 rejimda o'zbek, rus va ingliz tillarida sizni soliqlar bo'yicha savollaringizga bemalol javob bera oladi. Buning uchun lekin baribir inson kerak. Sababi sun'iy intellektga siz mana shu qonun qoidalarini o'qib, shunaqa savollar kelganda sen shunaqa javob berasan deyishingiz shart ekan.
Eksport haqida gapirilganda ushbu ma'lumotlarni aytib o'tish o'rinlidir. 2017-2022 yillarda respublikaning jami eksporti 95 milliard dollardan ortiqni tashkil etdi. Shundan 2022 yilda 19 milliard dollardan ortiq mahsulot eksport qilindi. Bu 2016 yilga nisbatan 60% ko'pdir. Blessing Import Export MCJ kompaniyasining asoschilaridan biriman. Biz bu kompaniyamizdan qo'shni davlatlarga qurilish mollarini eksport qilishni boshlaganmiz. MDF eshiklarini Qozog'iston, Qirg'iziston, mana yaqinda Afg'onistonga yo'lga qo'yibmiz eksportni. Yana termotravertin yangi mahsulotimizni ham mana hozir shartnomalar qilish arafasidamiz. Qirg'izistonga va Afg'onistonga qiziqish bildirishyapti. Eksportyor korxonalar yoxud mazkur yo'nalishda ish olib borishni maqsad qilgan tadbirkor va ishlab chiqaruvchilar uchun yurtimizda qanday imkoniyatlar bor? Eksportchilarga juda hozir imkoniyatlar katta. Agar 3-chi davlatga chiqaradigan bo'lsak, mana davlatimiz logistikasini ham ma'lum qismini qaytib beradi bizga. Bu ham mana o'z-o'zidan tan narxni pasayishiga olib keladi. Bu degani eksportchilarni yana eksporti savdosi bozori yurishaveradi. Eksportchilar uyushmasida kursida o'qib, mana prezidentimizni tadbirkorlarga, eksportchilarga yaratgan imkoniyatlari bilan tanishib chiqdik. Vazirlar mahkamasining qarorlari bilan tadbirkorlarga juda hozir katta imkoniyatlar yaratilgan. Hozir mana shu imkoniyatlardan foydalangan holda hozirgi kunda muammo yo'q. 100 ming dollar atrofida mahsulot hozir eksport qilyapmiz. Quvonarlisi, Made in Uzbekistan brendi ostidagi mahsulotlar jahon bozoriga tobora keng tarqalmoqda. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi dunyoning 204 ta mamlakati bilan savdo aloqalarini olib bormoqda. Bu jarayonda tashabbuskor tadbirkorlarning hissasi alohida bo'lmoqda. Oldimizga qo'ygan maqsadimiz mana shu Blessing Import Export mana shuni brend qilish niyatidamiz va shuning uchun harakat qilyapmiz. Bizda ishlab chiqaruvchi tadbirkorlarimiz juda ko'p, lekin eksportga kelganda salgina qiynalib qolishadimi yo qo'rqishadimi bilmayman tadbirkorlarimiz. Ichki bozorda hammasi. Biz eksportchilar nafaqat o'zimizning mahsulotimizni, boshqa tadbirkorlarning ham chet elga chiqara olmayotgan, eksport qila olmayotgan tovarlarini ularni ham biz eksport qilib beramiz. Masalan, ko'p tadbirkorlarimiz molini ishlab chiqaradi, uni yo brendi yo'q, yo uni reklamasi yo'q, hech kim tanimaydi. Bizning tashkilotimiz brendlar ustida ham ishlayapti. Made in Uzbekistan, ya'ni O'zbekistonda ishlab chiqarilgan. Bu bekorga aytganmi yo bu narsani? Haqiqatan ham biz ko'rsatuv boshlashdan avval Hasan aka bilan biroz suhbat qurganimizda haqiqatan o'zbek brendlari, ya'ni dunyo tanigan o'zbek brendlari bor dedilar. Albatta. Va O'zbekiston 204 ta davlat bilan savdo aloqalarini qurgan. Biz buni o'sha Jahon savdo tashkilotiga a'zolik mavzusini yoritganimizda teletomoshabinlarimizga havola qilgan edik. Mana endi navbat sizga. Xorijiy mamlakatlarda ko'rgazmalar, har xil ko'rgazmalar o'tkazilganda biz o'zimizni tadbirkorlarimiz tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotni ko'rganimizda juda ham xursand bo'lamiz. Misol uchun mana o'tgan yili 2023 yilda Farg'ona viloyati hammamiz ko'rdik ijtimoiy tarmoqlarda Amerika Qo'shma Shtatlariga uzum eksport qildi va haqiqatan shu bizda ishlab chiqarilgan uzumlar Amerika rastalarida sotilayotganini guvohi bo'ldik. Xo'p, albatta bizda hozir Made in Uzbekistan xalqaro ko'rgazmasi shu brend ostida biz o'zimizda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni keng targ'ib qilish bo'yicha juda ham ko'p ish olib bormoqdamiz. Birgina misol, mana yaqinda Qirg'iziston Respublikasini prezidenti tashrif buyurdi Xorazm viloyati Xiva shahriga. Biz u yerda o'zimizda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni Qirg'iz tomoniga namoyish qildik. Haqiqatan ham bizning mahsulotlar juda ham ko'p talabgir mahsulotlar, bundan tashqari raqobatbardosh mahsulotlar. Xo'p, bugungi kunda bizga kelib tushayotgan takliflar juda ko'p, ya'ni O'zbekiston mahsulotlarini xorijda shu Made in Uzbekistan brendi ostida ko'rgazmada namoyish qilish bo'yicha takliflar juda ham ko'p. Birgina misol, hozir bizga Yevropa mamlakatidan, ya'ni Polshadan taklif kelib tushgan. Biz shu taklifni ustida ish olib bormoqdamiz. Ya'ni mahsulotlarimizni olib borish,
u yerda namoyish qilish. Misol uchun qanday mahsulotlar to'ldirish kiritsiz? Xo'p, albatta, bugungi kunda Yevropa ittifoqi davlatlariga biz kirgan, ya'ni biz uje eksport qilayotgan mahsulotlarimizni u yerda sotayotgan davlatmiz. Albatta, ba'zi bir qiyinchiliklar, ba'zi bir to'siqlar bor. Yevropa mamlakatlariga juda ham ko'p talab bu meva sabzavot mahsulotlarimiz, tekstil mahsulotlarimiz, oziq-ovqat. Xo'p, bundan tashqari bizda hozir Afrika davlatlarining importini tahlil qilyapmiz. Ya'ni Afrika davlatlari qaysi davlatlardan qanday mahsulotlar olishadi. Biz tahlilni natijalarini ko'rganimizda Afrika mamlakatlariga biz yetkazib bera oladigan mahsulot turlarimiz bor. Hozir Made in Uzbekistan brendi ostida biz noan'anaviy bo'lgan davlatlarga shu ko'rgazma o'tkazish bo'yicha taklif ishlab chiqqanmiz. Yangi kompaniyalarni jalb qilib, boshqacha dizaynda, yangicha stil asosida mahsulotlarimizni namoyish qilish bo'yicha hozir taklif ishlab chiqyapmiz. Shu o'rinda bitta savol bersam maylimi? Masalan, deylik, Yangiyo'l tumanida katta dalada polis ekinlarini yetishtiraman. Va hozircha ichki bozorga mahsulotlarni yetkazib beryapman. Lekin men yangi texnologiyalar, IT texnologiyalarini kerak bo'lsa ishga soldim, zamonaviy o'sha dunyo tajribasini o'rgandim va katta muvaffaqiyatga erishdim. Endi bu men yetishtirib chiqarayotgan, masalan deylik, tarvuz mahsuloti, tarvuz o'sha poliz ekini uni Yevropaga olib borib sotmoqchiman. Bu loyihada ishtirok etishim uchun, bu dasturga a'zo bo'lishim uchun eng birinchi qiladigan qadamim. Eng birinchi qiladigan qadam bu siz xorijiy hamkor topishingiz kerak. Albatta xorijiy hamkor. Demak, tadbirkorning o'zi topishi kerak. O'zi topish kerak demak. Xo'p, tadbirkorni o'zi va bundan tashqari bizda shunaqa dasturimiz bor. Xorijiy mamlakatlardan xorijiy hamkor topish. Ya'ni siz o'zingiz ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar yoki yetishtirayotgan mahsulotlar to'g'risida bizga ma'lumot berasiz, ya'ni kommersiyalik predlojeniye, tijorat taklifi. Va siz qaysi davlatga sotmoqchisiz? Tashqi ishlar vazirligi bilan birgalikda, investitsiyalar savdo vazirligi bilan birgalikda biz shu ishlab chiqaruvchi yoki yetishtiruvchilarga xorijdan hamkor topish bo'yicha amaliy yordam ko'rsatilib boriladi. Albatta, hozir bitta qo'shimcha qilib o'tib ketmoqchiman. Bizda 3wexportportali.uz saytimiz bor. Bugungi kunda bu saytimiz test rejimida ishlamoqda. Xo'p, saytimiz ishga tushganidan keyin ishlab chiqaruvchi, eksport faoliyati bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlarga juda ham katta imkoniyatlar, ya'ni ma'lumotlar berib boradigan sayt bo'ladi. Ya'ni u saytda qanday ma'lumotlar olish oladi ular? Xo'p, qaysi bozorda ular tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarga talab ko'p? Qaysi bozorda, qaysi davlatlarda ular tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarga qancha narx beriladi? Ya'ni men aytganimdek, xorijiy hamkor topish masalasi, bundan tashqari yana eksportchi mahalliy ishlab chiqaruvchi korxonalarga alohida subsidiyalar bor. Shu subsidiyalarni olish bo'yicha ariza topshira oladilar va juda ham ko'p imkoniyatlar, juda ham ko'p ma'lumotlar ular olish oladi. Subsidiya haqida kichkinagina qisqa gapirib bering, iltimos. Xo'p, subsidiya masalasi bo'yicha men to'xtalib o'tganimda, xo'p, bugungi kunda ishlab chiqaruvchi va eksport faoliyati bilan shug'ullanuvchilarga aylanma mablag'larni to'ldirish uchun kredit mablag'lari, bundan tashqari mahsulotlariga standartsiya va sertifikatsiya bo'yicha, bundan tashqari bizda tadbirkorlarimiz juda ham ko'p qo'llab keladigan transport xarajatlarini qoplab berish. Ya'ni qo'shni davlatlarimizdan tashqari davlatlarga eksport amalga oshirilganda 50% gacha bo'lgan qismi Yevropa ittifoqi mamlakatlariga eksport amalga oshirilganda 70% gacha bo'lgan transportga ishlatilgan xarajatlar davlat tomonidan qoplab beriladi. Bojxonada yuz berishi mumkin bo'lgan to'siqlarchi qanday bartaraf etiladi? Masalan, bojxonada agar men yetishtirgan tarvuz mahsulotlari qandaydir bir qamal qilib ushlab qolinadigan bo'lsa, ularni tabiiyki nima deydi, vaqti o'tadi. Aynib qoladi. Aynib qoladi, to'ppa-to'g'ri. Xo'p, biz juda ham ko'p tadbirkorlik sohasi bo'yicha gaplashib o'tdik. Halollik to'g'risida, ya'ni to'g'ri ishlash bo'yicha gap ketdi. Agar sizda xato o'tmagan bo'lsa, bojxona mahsulotingizda ishlamaydi demoqchisiz. Hamma hujjatlar joyida bo'lsa, hech qanday to'siqlar bo'lmaydi. Boya bitta gap aytdingiz-a? Avvalambor
investor topish kerak, ya'ni hamkor topish kerak. O'sha chet elda sizni tovar mahsulotlaringiz yoki bo'lmasam xizmatlaringizni u yerda propaganda, ya'ni sotib oladigan reklama, o'sha yuritadigan, yurtishiga yordam beradigan, hamkorlik qiladigan, qisqa qilib aytadigan bo'lsak, mana shunday tadbirkorlarimiz borki, haqiqatan ham xalqaro ko'rgazmalarni borib tomosha qilishadi. U yerda networking bo'ladi, u yerda hamkorlik, yangi aloqalar yo'lga qo'yiladi. Ana shunday tadbirkorlarimizdan biri, ularning ism-shariflari sizga juda ham yaxshi tanish, Anvar Abduqayum. Ikki yoshdan yetti yoshgacha mo'ljallangan bu o'yinchoqlar nafaqat o'zimizning ichki bozorlarimizda, balki xorij bozorlarida ham o'z o'rniga ega. 14 yildan buyon faoliyat yuritib kelayotgan bu korxonaga ilk ishini boshlash oson bo'lmagan. Birinchi mana Qozog'iston davlatiga olib chiqqanman mahsulotimni. 3 marta borib kelganman, umuman sota olmaganman, chunki mensimasdi ular, O'zbekistonda chiqqaniga ishonmasdi. Ishonsa ham sifatsiz bo'lsa kerak deb o'ylardi, aldaydi deb o'ylardi. 2 yil, 3 yilgacha sota olmasdan rasa qunob bo'lib, nechta marta Moskvaga borib kelganmiz. Endi ikkinchi eng katta muammo pul o'tkazish masalasida. Tanimagan insoniga o'sha chet ellikda pul o'tkazgisi kelmaydi. Rossiya bilan bo'lganda akkreditiv qilganmiz. O'sha akkreditiv orqali sotilgan birinchi mahsulot, shuning uchun ular ishonch kengilarda, ishonch paydo bo'lib bemalol sotgan. Endi eng katta muammoga keladigan bo'lsak, ular juda katta partiya mahsulot so'raydi. Biz yetkazib bera olmaymiz. Mana shu jihatdan tezroq ko'proq zavodlar qurishimiz kerak, abyom boshlashimiz kerak. Mana oldingi yili 140 millionli zakaz olgan edik. Lekin uni yetkazib bera olmadik. Bozordagi o'pishi holat yomon emas, sababi O'zbekistonda hali o'yinchoq chiqaruvchilar unchalik ko'p emas, O'rta Osiyoda ham deyarli ko'p emas. Shu sababli talab juda ko'p. Ayniqsa mana bu yildan savdo xolisi Yevropa bozoriga kirdik. Endi Yevropa bozorida aktiv faoliyat olib boradigan bo'lsa, o'tdagi zakazlar juda ham ko'p va yetkazib bera olmasak kerak degan fikrdamiz. Hozir bu yerda qizg'in ish jarayonlari ketmoqda. Ko'ramiz, qanaqa taassurotlar bor ekan. Bizda hozir o'yinchoq yig'ivamiz nabor qilib. Yoshligingizda, bolaligingizda o'yinchog'ingizni o'ynamaganda, his qilib, o'zingizni ana qilib, xursand qilib chilayverasiz. Qiziqarlidi men uchun. Oylik daromad qancha agar? Endi oylik qilgan ishimizga qarab. Ayni damda nima vazifani bajaryapsiz? Hozir traktor ustini taqvonmiz. Uyoqlardan bu yerdan serov solamiz. Bizaga serovni bolalar olib chiqib berishadi. Tayyor serovni kraskaga qo'shib olib chiqib berishadi. Biz bu yerda yig'amiz. Keyin bu yerda yig'ilgan mahsulot tepada ayollar yig'ib naklekalarni chiqarib berishadi. Tadbirkor Anvar Abduqayum uyda o'tirgan aholini bandligini ta'minlash maqsadida kasanachilik faoliyatini ham yo'lga qo'ygan. Biz shundoq ham kichik sanoat zonasida o'tiramiz, Olmazor tumanida. Lekin joy yetmayapti, abyomimiz juda katta. Agar hozir o'zimizni imkoniyatimiz bilan chiqaradigan bo'lsak, ishlab chiqarish quvvatimizni bor yo'g'i 50% dan foydalanardik. Hozir mana kasanachilik xonadonlarga tarqatganligimiz uchun ishlab chiqarishimizni 2-3 baravar oshirish imkoniyatini qo'lga kiritganmiz. Yosh tadbirkorlarga asosiy maslahatim, birinchisi nima ish qilishmoqchi bo'lsa ham oldin puxta o'rganib, shoshmasdan biznes reja tuzib keyin boshlashsin. Biznes reja tuzganda o'tib ko'riladi, qancha foyda qoladi, o'zi foyda qoladimi yo'qmi, o'zi bozorda talab bormi yo'qmi, raqiblar nechta, mana shular aniqlab keyin boshlashsin. Shoshib pishib kredit olib qarzga botib qolishmasin. Xudo xolisa endi mana keyingi yilga Toshkent viloyatida juda katta zavod, to'plastaldagi zavod qurishimizga o'sha davlatimiz madad berib yuborishsa, bitta qo'llab-quvvatlashib yuborishsa, Yevropa bozorini ham o'zbek o'yinchoqlari bilan egallaymiz. Faoliyat boshida aniq va puxta qo'yilgan reja bugun o'z samarasini ko'rsatib kelmoqda. Ushbu korxona endi MDH davlatlaridan tashqari Yevropa bozorlariga ham kirish arafasida. Tadbirkorlik faoliyati mamlakatning iqtisodiy o'sishiga hissa qo'shadi, bu esa davlatning rivojlanishiga olib keladi. To'g'ri aytdingiz, hozir bu yerda ham
gap o'sha sotish qiyinligi haqida boshlandi. Men sizga yuzlanmoqchiman. Eksport qilish jarayonida qanaqa qiyinchiliklarga duch kelyapsiz yoki kelgansiz? Yuqorida lavhada aytdilarki, eng qiyin masala bu pul o'tkazishga odamni ishontirish dedilar. Chunki hech qaysi odam o'zimiz ham odamni bilmasak, tanimasak pul bermaymiz. Men kichkinagina javob berishim mumkin. Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lganimizdan so'ng investorlarni jalb qilish juda ham osonlashadi. Chunki ishonch hosil bo'ladi. Ya'ni o'sha yerda adolatli biznes bo'lishi uchun qonunlar ishlaydi, davlat himoyasida degan. Ikkinchi masalachi? Aytib o'tganimdek, yuqorida aylanma mablag'larini to'ldirish uchun kredit ajratiladi. Ya'ni albatta sizda eksport qilishingiz uchun, albatta tayyor mahsulotingizni eksport qilishingiz uchun sizda pul mablag'i bo'lishi kerak. Qancha? Bu o'zingizdan kelib chiqib, qaysi davlatga eksport qilishingizdan qat'iy nazar. Masalan, Yevropani Polsha davlatiga. Bu ma'lum bir dasturdan kelib chiqib, siz aniq ma'lumotni ayta olishingiz uchun Polsha tajribasi tilga olingani uchun Polsha davlati dedim. Men logistika masalasida aniq raqamlarni bilmayman, lekin misol uchun siz albatta Yevropaga eksport qilishingiz uchun Anvar aka yuqorida aytib o'tdi, ular oldindan to'lov asosida ishlamaydi. Demak, avval mahsulot boradi, keyin to'lov bo'ladi. Albatta, keyin to'lov bo'ladi. Men yuqorida aytib o'tganimdek, transport xarajatlarini bir qismini qoplab berilish. Bu bekordan bekorga korxonalarimiz uchun yaratilgan imkoniyat emas. Ya'ni oldindan pul tushmasligi sababli transport xarajatlarini qoplab berish Yevropa ittifoqi davlatlariga 70%gacha bo'lgan qismi qoplab beriladi. Ya'ni bu bitta aytib o'tganda korxonalarimizni qandaydir qo'llab-quvvatlash jarayoni hisoblanadi. Mahalliy brendlarimizning jahon bozorida O'zbekistonda ishlab chiqarilmoqda nomi bilan o'z o'rniga ega bo'lishi albatta bu katta muvaffaqiyat. Tan olishimiz kerak, bularning barchasi tadbirkorlarimizga yaratib berilayotgan sharoit, qaratilayotgan e'tibor va qulay investitsion muhit evaziga. Bugun biz ana shunday tadbirkorning ish faoliyati bilan tanishish maqsadida ishlab chiqarish korxonasidamiz. Tadbirkorlik haqida gap ketganda sharoitlar va ishlab chiqaruvchining tajribasi asosida so'zlab o'tish o'rinlidir. Bugungi kunda yurtimizning mahalliy bozorlaridan tashqari qo'shni davlatlarga ham qog'oz va qog'oz mahsulotlarini yetkazib berayotgan eksportyor korxona haqidagi faktlarga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Bu ishlab chiqarish jarayonimiz 2014-yildan boshlangan. 2014-yilda qo'ygan bizani mashinamiz bir kunda 8-10 tonna mahsulot ishlab chiqarganmiz. Sanitar gigiyenik qog'oz mahsulotlar ishlab chiqarganmiz. Shunda ishchi o'rinlari 15-20 tani tashkil qilardi. Eksport qilish jarayoni bu hammasi baribir ishlab chiqarish jarayonida yuzaga kelgan. Hurmatli prezidentimizning chiroyli bir gaplari bor. Ikkita ishchi o'rin yaratilsa, men boshimda ko'tarib yuraman degan joylari bordi. Biz o'shanda mana 15-20 ta ishchi o'rni yaratdik. Lekin hozirgi kunga kelib bizda hozir 100dan oshiq ishchi o'rin yaratilgan. Eksportlarimiz bu o'zimizning yon davlatlarimiz, bu O'rta Osiyodagi davlatlar, undan tashqari yana Ozarbayjon, Afg'oniston davlatlariga eksport qilamiz. Eksportimiz hozirgi kunga kelib mana oyiga 1 million dollarga chiqdik. O'tgan yili 23-yilda yil davomida 10 million dollarlik eksport qilganmiz. Hozirgi kunda 6 milliondan oshdi eksportimiz. Bundan tashqari yana ishlab chiqarish bizani mahsulotimizga bo'lgan talab oshayotganligini hisobiga biz hozir yana yangi uskuna qo'ydik. Bugungi kunda 11 yillik tajribaga ega ishlab chiqarish korxonasida o'rtacha bir kunda 70-80 tonna, bir oyda 700 tonnadan ortiq yarim tayyor mahsulotlar xorijga eksport qilinmoqda. 30 yildan oshdi tadbirkor bo'lib ishlayotganimga. Lekin bunaqangi oxirgi paytdagi bizga yaratilayotgan sharoitlar juda ham qulay, juda ham yaxshi. Ya'ni nima? Hozir asosiy narsa ishlab chiqarishga nimaiki yordam kerak bo'lsa, davlatimiz tomonidan bajarilyapti, ajratilyapti. Bizga shunaqa katta qulayliklar yaratilganki, ya'ni bir eng birinchisi bu to'lov masalasi. 20 kunlik to'lov kechiktirilgan. Ya'ni biz iqtisodiy operator maqomida ishlaymiz, shuning uchun to'lovda ham yordamlar bor. Undan tashqari yana bizda NDS qaytarish muammosi bor edi. Hozirgi kunga kelib bundan ham umuman muammo yo'q. Endi esa bu davlatimiz tomonidan baribir o'ziga yarasha o'sha yordamlar berilyapti. O'sha NDS masalalarini ham o'z vaqtida hal bo'ladi.
Tadbirkorlik bu taraqqiyot va qo'shimcha ish o'rinlari deganidir. Bugungi kunda birgina mana shu korxonaning o'zida 150 dan ortiq 200 nafarga yaqin xodim mehnat qilib kelmoqda. Jahon bozorlariga mahsulotni olib chiqish uchun o'zi nimalarga e'tibor berish kerak? Bilim kerakmi, tajriba kerakmi, nima kerak? Men albatta bu sohada ham bilim kerak, ham tajriba kerak. Buning uchun baribir mahsulotimizning sifatini oshirish uchun biz ko'p ishladik. Buning uchun mana hozir Xitoydan kelgan mutaxassislarimiz bor. Xitoydan kelgan mutaxassislar ishlashyapti bu buni sifati bo'yicha. Sifatlari hozir jahon talabiga to'g'ri keladigan bo'lgani uchun bizda hozir 5-6 xil dunyo miqyosidagi sertifikatlarimiz bor. Hammasi dunyo standartlariga to'g'ri keladi. Shuni hisobidan biz hozirgi qilayotgan eksportimizdagi mahsulotimizning sifatiga dunyo ekspertlariga javob beradi bu mahsulot. Aytishimiz kerakki, xorijlik hamkorlar bilan kelishuvlarga erishib, muntazam ravishda mahsulot yetkazib berishni yo'lga qo'ygan muvaffaqiyatli tadbirkorlarning ish tajribasi yon atrofdagi boshqa ishlab chiqaruvchilar uchun ham tajriba almashish imkonini bermoqda. Bizani korxonamizni Arton brendi ostida avtoklavlangan gazoblok ishlab chiqariladi. Bu 2017 yil prezidentimizning tashabbusi bilan yo'lga qo'yilgan, ya'ni energiya samarador qurilish materiallarini ishlab chiqarish. 2017 yil bu masala ko'tarilgandan keyin 2020 yilda biz Arton kompaniyasini tashkil qildik. Biz sifatli mahsulot ishlab chiqarish boshladik. Mahsulot ishlab chiqarganimizdan keyin ichki bozorni egalladik mahsulotimizning sifati bilan va qo'shni davlatlarga chiqishimiz kerak bo'lgan. Qo'shni davlatlarga chiqishganimizda Anvar aka aytib o'tganlardagi bizda ham bir qancha muammolar bo'lgan. Ya'ni bizani tanimagan kompaniyalar bizga ishonch bildirishmagan. Buning natijasida biz savdo sanoat palatasiga murojaat qilganmiz. Hozirgi kunda savdo sanoat palatasi yordamida aytib o'tganlardagi Made in Uzbekistan yarmarkalari nafaqat qo'shni davlatlarda, balki butun dunyoda tashkil etilyapti. Bu hozir yarmarkalarda har bitta ishlab chiqaruvchi, har bitta biznesmen o'zini mahsulotini, sifatini yetkazib ko'rsatib berishi mumkin va buning natijasida tadbirkorni O'zbekiston Respublikasi taqdim etyapti, ko'rsatyapti. Kompaniyalarga bu tadbirkorligi ishonch ortib boradi. Bundan tashqari hozir savdo sanoat palatasi bizga biz hozirgi kunda Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston respublikasiga eksport qilyapmiz. Bizga ko'mak tariqasida hozirgi kunda savdo uylari tashkil topgan. Bu savdo uylarini o'zlisini skladlari, saqlash omborlari bor. Bu saqlash omborlaridan biz tekinga foydalanishimiz mumkin. Bundan tashqari o'sha yetib o'tganlardagi yetkazib berish xarajatlarini 50%gacha bizga o'sha hozirgi kunda o'sha O'zbekiston temir yo'llaridan foydalanib yetkazib berish imkoni bo'yapti. Bizga o'sha 50% kompensatsiya, yetkazib berish pulini 50%ini kompensatsiya qilib qaytarib berilyapti. Qarang, mana Yevropada oldindan to'lash yo'q dedingiz, lekin bular misol uchun o'sha MDH davlatlari bilan hamkorlik qilishsa, u yerda bormi oldindan to'lov? Ular oldindan to'lov qilib 100%, keyin bizning mahsulotni olishga imkoningiz bor. Keyin bular bilan bir gaplashganimizda eng katta muammolardan biri dunyo bozoriga chiqish uchun mana bular ham aytganlardagi hamma hujjatlarni to'g'rilab qo'ysa muammo bo'lmaydi, lekin bizda ayrim hujjatlar bo'yicha muammolar kelib chiqadi. Bu narsalar menimcha tez orada hal bo'ladi deb o'ylayman. Ya'ni bu sertifikat masalalari ko'p ko'tariladi, chunki MDH davlatlariga o'tadigan sertifikatlar Yevropa davlatlariga to'g'ri kelmasligi mumkin. To'g'ri kelmaydi. Shu sababli dunyo bozorida chiqishga muammolar paydo bo'ladi. Lekin bu muammolarni menimcha hal qilishyapti. Mana shu masalani biz o'tgan ko'rsatuvlarda ham ko'tarib o'tgandik. Xo'sh, qanday hal qilinyapti? Sertifikatsiya masalasi albatta aytib o'tishganidek, har bitta davlatda o'zining talabi bor. Ya'ni har bitta davlatga alohida individualni, ya'ni mahsulot olib kirish uchun sertifikatsiya, qanaqadir bir xat hujjat, bir dokumentatsiya tayyorlashingiz kerak. Sertifikatsiya masalasi aytib o'tganimdek, xalqaro va Yevropa standart va sertifikatsiyalari davlat tomonidan ajratiladi, qoplab beriladi. Bu masala bo'yicha hozir bular bilan gaplashamiz, bularni masalalarni hal qilishga yordam beramiz. Qarang, studiyada haqiqatdan ham manfaatli, Hasan aka aytganlaridek, hamkorlik aloqalar yo'lga qo'yildi. Mana bu ham
tadbirkorlik bu ham biznes. Yana bir savolim bor, mana hozir hujjatlar haqida, sertifikatlar haqida gapiryapmiz. Misol uchun oddiy qayergadir viza olmoqchi bo'lsangiz ham kichkina-kichkina qanaqadir kompaniyalar bor, yordam beradi, to'g'rimi? Hamma hujjatlarni to'liq to'ldirib beradi o'rningizga. Sizlarda ham shunday kompaniya bormi? Misol uchun kimdir biladi qaysi qog'oz kerakligini, kimdir bilmaydi, shunday yordam ko'rsatadigan insonlar bormi? Mayli pul evaziga bo'lsa ham. Albatta, hozir yaxshi savol berdingiz. Biz davlat tashkiloti bo'lganimiz uchun bizda unaqa kompaniyalarimiz yo'q. Lekin har bitta bizni xodimimiz, ya'ni masalasidan, har bir tadbirkorning masalasidan kelib chiqqan holda ularga taklif va qanday hujjatlar tayyorlash kerak, nima qilish kerak, hamma masalalarga demak yordam beriladi. Albatta. Bu juda ham muhim. Ularga takliflar va qanaqa hujjatlar tayyorlash, nima qilish kerak, keyinchalik qanaqa tartibda hamma narsani qilish kerak, ularga ma'lumot berilib boriladi. Keyin yana bitta qo'shimcha aytmoqchi edim, qamili oldindan to'lov qilmaydi chet davlatlar devoslarda. Hozir o'zimizda ham oldin to'lov yo'q. Biz hozir birjada o'ynaymiz. O'zimiz mahsulot bo'yicha birjada o'ynab yutib olamiz. O'zimiz pulimizga ishlab chiqamiz, hammasini tayyor bo'lib beramiz. Qabul qilgandagi 10 kundan keyin bizga pul tushadi. Ishlab chiqaruvchilarga hozir o'shaning uchun tadbirkor ish boshlagandan keyin mablag' kerak. Чтобы o'zini molini O'zbekistonda sotishganmi, yoki kredit olish kerak. Demak, tadbirkor o'ziga o'zi ishonish kerak. Hasan aka, sizdan qimmatli 3 tavsiya muvaffaqiyatli tadbirkor bo'lish uchun. Oring, yana tekstil mahsulotlarini eksport qilmoqchimanmi? Tekstil tajribasida yoki mebel tajribasida, boshqa tajribada borib eksport bo'limida 3 oymi, 5 oymi malaka oshirib yo volontyor bo'lib ishlasam, bilimga ega bo'lsa bo'ladigan yechim bor. Shunchaki o'sha savolni javobini qidirish kerak. Kerakli hali kuruklarga, kerakli nimalarga talpinsa bo'ladi. Hali ozmoqchi bo'lsak, qayerga boramiz? Sport zaliga boramiz. Xuddi shunaqa tadbirkorlikda bilim olamiz desa, bugun ko'z temasi platformalar ko'p, faktorga o'xshagan loyihalar ko'p, klublar ko'p, onlayn bir-biridan ko'p raqobat ochdi, san'atkorlarniki o'xshab, ulamolarniki o'xshab YouTube kanallar ko'p, javob bor. Shunchaki hech kim sizdan mana aqlliroq emas. Siz bilan mandan ko'ra oldinroq o'sha savolni berdi va oldinroq javobiga topdi. Hattoki oddiy siz bugun o'rtog'ingizga borib, og'zingizga eriydigan bir qanaqadir yengicha, bir qanaqadir salatmi yo somsa bo'lsa, birinchi qilib so'raydiganimiz nima? Retseptini ber. Tamam, har bir narsaning o'zining retsepti bor, formulasi bor, o'sha retseptlarning javobini topilsa, albatta boshda xato kamchiliklar bilan bo'ladi, lekin qo'rqqanchalik juda qiyin emas. Harakat qilinsa boshda xato kamchiliklar bilan yengib o'tiladi. Qo'rqish kerak emas, parvo qilmang, lekin beparvo bo'lmang. Intilish kerak, xato kamchiliklarni oldini olish kerak. Rahmat. Katta g'alabaga eltuvchi yo'l kichik g'alabalardan va aytishimiz zarur katta mag'lubiyatlardan iborat bo'lar ekan. Bugungi suhbatdan xuddi shunday xulosani oldim. Albatta to'g'ri aytasiz va bo'lajak tadbirkorlarga doimo tajribali tadbirkorlar oldiga borib ancha-muncha narsani o'rganib olinglar. Ayniqsa aytsangiz ham siz uchun kerak ekan. Boya Hasan aka menga juda ham zo'r ta'sirli so'zlarni aytdi. Ya'ni vaqt, energiya, pulni to'g'ri shakllantirish va uni to'g'ri taqsimlash eng asosiy kalitlardan biri ekanligini bilib oldim. Bo'lmanki, bugungi ko'rsatuvimiz endigina tadbirkorlik faoliyatini boshlamoqchi bo'lgan yoshlarimiz uchun juda ham foydali bo'ldi. Dasturimiz davomida brand degan so'zni juda ham ko'p marotaba ishlatdik. Niyatimiz bizni tadbirkorlar yaratgan brendlar dunyo bozorlariga tezroq chiqsin. Biz qayergadir borganimizda mana shu brand bizniki, o'zimizniki deb maqtanib yuraylik. Shu jumladan o'zimizda talk show'si ham brendga aylansin. Yana ko'rishamiz.